rivoyat qilishlaricha bir ona odamlar orasida bolasini qattiq urgan ekan. Bola qattiq zarbadan chidab hech yig'lamas ekan. Oradan yillar o'tibdi. Odatdagidek ona bolasini odamlar orasida urganida bu safar bola yig'lab yubordi. Odamlar ajablanib buning sababini so'raganlarda bola yig'lab shunday dedi. Onamning keksayib qolganligini his qilib qoldi. Chunki zarbalari avvalgidek qattiq bo'lmay qolibdi deb javob bergan ekan. Osmonlardan bag'ringiz keng, onajonim. Dunyolarga mehringiz teng, onajonim. Bolam yuzga kirgan. O'shalik kunlaringda men ham yoningda bo'lay deng, onajonim. Duo qiling, duoingiz panoh ona. Sizdan duo olmaslik bu gunoh ona. Gunoh ona. Gunoh ona. Shohruh. Skin.